Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men Termiz Davlat Pedagogika Instituti pedagogika kafedrasi katta o'qituvchisi Rasulova Zulfiya. Bugungi darsimiz oila pedagogikasi fanidan, demak, oila O'zbekistonda oila pedagogikasi fanining rivojlanish tarixi mavzusi. Rejamiz Avestoning kelib chiqishi va uning asosiy g'oyalari. Avestoda oila va nikoh masalasi. İslom dini ta'limoti va Qur'oni Karimda oila va oila tarbiyasiga oid qarashlarning aks etishi. Ma'ruzamizni birinchi prezidentimiz Islom Abdug'aniyevich Karimovning ushbu so'zlari bilan boshlamoqchiman. Avesto tub ma'no mohiyatini belgilab beradigan ezgu fikr, ezgu so'z, ezgu amal degan tamoyilni oladigan bo'lsak, unda hozirgi zamon uchun ham behad ibratli bo'lgan saboqlar borligini ko'rish mumkin. Ana shunday fikrlar, ya'ni ezgu niyat, so'z va ish birligini jamiyat hayotining ustuvor g'oyasi sifatida talqin etish bizning bugungi ma'naviy ideallarimiz bilan naqadar uzviy bog'liq, nechog'liq mustahkam hayotiy asosga ega ekanini ayniqsa e'tiborlidir. Bu o'rinda talabalar sizlarning o'zlaringizga blitz so'rovlar berilgan. Mana shu blitz so'rovlar bilan demak, keyingi darslarimizda savol-javoblar qilib, darsimizni mustahkamlash imkonimiz bo'ladi. Zardushtiylik dini qanday din hisoblanadi? Manbalarda zardushtiylik dini qachon va qayerda paydo bo'lgan deb keltiriladi? Zardushtiylik diniga qaysi hududlarda yashagan insonlar amal qilishgan? Zardushtiylik dinining muqaddas kitobi qaysi va u bizga qanday ma'lumotlar yetkazadi? Havoma bu nima? Avesto so'zi qanday ma'noni anglatadi? Avesto bizga ma'lumki, demak, yaratilishi davlat arbobi, otarbon unvonlari sohibi o'z davrida payg'ambar sifatida shuhrat qozongan Spitamen nomi bilan bog'liq. Bo'lib Spitamen Zardusht taxminan o'sha miloddan avvalgi 630-555 yillarda yashagan. Avestoning go'xlarida aytilishicha 30 yoshga yetgan Zardusht tong payti muqaddas ichimlik haoma tayyorlash niyatida Oksga borib, oqim orasidan suv oladi. Shu lahzalarda o'zini ajib bir ruhiy, jismoniy poklik holatiga tushganligini tushunib yetadi. Qaytib Oks sohiliga chiqqanida Vahumanani ko'radi. U Zardushni Ahura Mazda yana 5 nafar yog'du sochayotgan rabboniy zotlar oldiga boshlab boradi. O'shanda Ahura Mazda ular ishtirokida Zardushga diniy vahiy keladi va payg'ambarlik risolatini topshiradi. Avestoning ichki tarkibiy qismlari. Dastlab Avesto 21 ta kitobdan iborat bo'lgan. Ayrim qismlarigina saqlanib qolgan. Yasna qurbonlik keltirish, visparat hamma hukmronlar, yasht qadrlash, ulug'lash, vididat devlarga qarshi qonunlar. Ba'zi manbalarda vididat ham deb keltiriladi. Avestoning 1000 fasldan iborat bo'lib, 21 ta kitobni tashkil qilishi bizlarga ma'lum. İlk yozmasi 8 million 300 ming so'zdan iborat bo'lgan. Yasna bu bobida, demak, bilamizki 72 bobdan iborat. Hamdu sanolar, qurbonlik qilish, boshqa zardushtiylik marosimlarini bajarish paytida yoddan o'qiladigan duolarni, demak, qiroat bilan o'qish, otashparastlik bayramlari rasm-rusumlari o'z ifodasini topgan bu bo'limda. Bobda to'g'riroq. Yasht alohida duolarni madh etuvchi, yovuz kuchlarga qarshi kurashda ezgulik ma'budalariga madadkor bo'lgan,
kuchlarni ulug'lovchi 22 ta qo'shiq oyatlardan iborat ekan. Visparat, visparat 24 bobdan iborat. Poklik, to'g'rilik yo'lini tutgan zotlar oliy Tangri Ahura Mazda barcha yaxshi hislat fazilatlarga bag'ishlangan bob sanaladi. Vendidat. Vendidat 22 bobdan iborat. Ularda Ahura Mazda yaratgan 16 ta mamlakat va Ahrimanning ularga yetkazgan zarari haqida so'z boradi. 20-chi bobida dunyodagi o'sha birinchi tabib Srita haqida ham ma'lumotlar keltirib o'tilgan. Zardusht Ahura Mazdadan dunyoda shodlik, baxt makoni, eng sevimli joy qayerda deb so'ralganida shunday javoblar beradi. U shunday joyki, kishilar u yerda uy joy quradilar. Kishilar u yerda uy joy quradilar. Otashkadada ular barpo etadilar. Dehqonchilik va chorvachilik bilan shug'ullanib, bola chaqali bo'ladilar. Men va har ikkala qo'li bilan mehnat qiluvchi kishini qo'llayman. Uning ishiga baror, hosiliga baraka bag'ishlayman, deydi. Bunda mehnat, dehqonchilik, yovuz kuchlarga qarshi kurash, yaxshilik manbai tayanchi deb ko'rsatiladi. Avesto asarining hajman eng katta qismi Yasna bobi sanaladi. Yasna inson kamolotini belgilovchi odob axloq mezoni uchlik humata, ya'ni ba'zi manbalarda gumata va humata deb ham keltiriladi. Yaxshi fikr hukta, manbalarda gukta, hukta deb keltiriladi. Yaxshi so'z va xvarsha, ba'zi manbalarda gvarsha va xvarsha deb ham keltiriladi. Yaxshi ishlar birligida ifodalanadi. Men yaxshi fikr, yaxshi so'z, yaxshi ishga shon shavkat baxsh etaman. Men yaxshilikdan iborat Mazda qonuniga shon shavkat baxsh etaman. Bu demak Yasnada 14-chi bobda aytib o'tilgan fikrlar. Avestada oila va nikoh masalasi. 15 yoshga to'lganlar balog'at yoshiga yetganlar hisoblanadi. Bu o'smirlar zardushtiylikka e'tiqod ramzi sifatida beliga yum ipakdan to'qilgan kamar bog'lab yurishi va otashparastlar ibodatxonasida o'tkaziladigan marosimlarda ishtirok etishi shart hisoblangan. Diniy tarbiya bolaning 7 yoshidan otashparastlik ibodatxonalarida boshlangan. Bunda diniy tarbiya va axloqiy tarbiya, jismoniy tarbiya, o'qish va yozishga o'rgatishdan iborat bo'lgan. Avestoda qiz bolalar tarbiyasiga ham urg'u berilgan. Qiz bolalarning ip yigirish, liboslar tikish, o'g'il bolalar bilan kurash tushish, chavandozlik, qilichbozlik, suvda suzish, kamondan o'q uzish kabi jismoniy harbiy malakani egallashi majburiy hisoblangan. Ana shundan so'ng qizlar 15, o'g'il bolalar esa 16 yoshida oqsoqol boshchiligida jamoa oldida maxsus imtihondan o'tkazilgan. Avestoda o'smirlar 15-16 yoshlarida balog'atga yetgan, turmush qurish huquqiga ega deb hisoblangan. Agar erkak zurriyot qoldirish qobiliyatiga ega bo'lsa-yu, lekin uylanmasa, unga tamg'a bosishar yoki beliga og'ir zanjirni bog'lab yurishga majbur qilishgan. Yo yer yuzida zurriyotni ko'paytirishga qarshi chiqib, turmush qurmay yurgan qizlarni esa qopga solishib 25 darradan kaltaklashgan. Oilaga qarshi jinoyatlar yoki ularga jazo turlari sifatida, demak, agar o'g'il bola tomonidan otaga qo'l ko'tarilsa yoki esa oila a'zolariga shikast yetkazilsa, behurmatlik qilinsa yoki zinokorlik, er va xotinning, ota va o'g'ilning o'rtasida
ahnomani buzish, ya'ni o'sha so'z qasamini buzgan holatlar bo'lsa, ma'lum miqdorda o'sha qamchinlar bilan savalangan. Hattoki axloqqa qarshi ayrim jinoyatlar kechirilmagan va oxiri o'lim bilan tugagan. Avestoda davlatchilik va qonunchilik tizimi o'z davrida jamiyat, fuqarolar va yoshlarning huquqiy ongi madaniyatini boyitishga muhim ahamiyatga ega bo'lgan. Unda mujassam bo'lgan bu kabi tushuncha, yo'l yo'riq, xulosalar, qonun kuchidagi fikrlar davlatning ijtimoiy, iqtisodiy, siyosiy qudratini oshirishga xizmat qilgan. Bu manbalar hozirgi kunda ham xolislikka, sezgirlikka, ogohlikka da'vat etib turadi. İslom dini ta'limotiga ko'ra, İslomda ilohiy va dunyoviy hodisalar alohida-alohida qilib olib qaralmaydi. İslom ta'limotida insonning ruhiy, jismoniy kamolotiga ham birdek e'tibor beriladi. İslomiy g'oyalar odamlarni yaxshilikka da'vat etadi. Ularni yomonlikdan qaytaradi. Insonparvarlikni targ'ib etib, razolatni qoralaydi. Odob-axloq, ruhiy, ma'naviy poklik, mehnat qilish hamda yer yuzini odob, go'zal fazilatlar bilan boyitishga undaydi. U adolat, tenglik, tinchlik, erkinlikni targ'ib etadi. Ota-onalar Qur'oni Karim g'oyalariga ko'ra eng birinchi navbatda ehson ko'rsatishga loyiq kishilar sifatida qayd etilgan holda ularning haqqini belgilab beradi. Shu o'rinda ota-onaning farzand oldidagi haqqi haqida biroz to'xtalib o'tsak. Demak, farzandga ota-ona xatti-harakatlarining malol kelmasligi. Ota-ona bilan gaplashganda ularning dillariga og'ir botadigan so'zlarni aytmaslik. Ota-onaga ehtirom ko'rsatish, ota-onaga rahim, shafqat ko'rsatish va ota-onaning haqlariga doimo duoda bo'lishlik. Insonlardagi yuksak sifat va xususiyatlar to'g'risida gapiradigan bo'lsak, demak, Qur'onda insonda tarkib topish kerak bo'lgan oliy xislatlardan yana biri sadoqat hisoblanadi. Har bir jamiyatning ravnaqi shu jamiyatda yashayotgan kishilarning o'z vatani, xalqi ga bo'lgan sadoqatiga ham bog'liq. Zero, sadoqat bor joyda ishonch, e'tiqod mavjud bo'ladi. Jamiyat a'zolarining vatani hamda xalqiga nisbatan sadoqatli bo'lishlari jamiyat ravnaqini ta'minlashda muhim ahamiyat kasb etadi. Qur'onda sadoqat barcha yaxshiliklarning debochasi deb qaraladi. Rostgo'ylik ma'nosida ham talqin etiladi. Sadoqat o'zgalarning omonatiga xiyonat qilmaslik, bergan va'dasiga doimo vafoda bo'lishlik kabi holatlarni ham ifoda etib beradi. Shunga ko'ra Alloh musulmonlarni bir-biriga sadoqatli bo'lishga undaydi. Ey mu'minlar, Allohdan qo'rqingiz va yomon iymonlarga sadoqatlilar bilan birga bo'lingiz, deyiladi Tavba surasining 119-oyatida. Shuning bilan bugungi ma'ruzamizni tugallaymiz. Xayr, sog' bo'lasiz.